Million millionlar ichida topganim. Nima qilyapsiz? Ko'zga qaramaysizmi? Nomeringizni bering. Ey, мен қарақалпақ қызыман. Көрінген адамға не нөмерін береді деп ойлайсың ба? Біздерді жақсы көрсе, сүмірейіп жүрмей алып қашады, кетеді. Сүмірейіп жүрмейді. Тоже мне. O'g'illar deydimi? Manga mana shu qiz слишком yoqib qoldi. O'g'irlaymiz. Qamalib ketasan, ey! Келін түсті салты ғой бұрынғының. Біздің үйге бірендай бұрымдының. Ақ ниетпен аттаған босағасы ағарып тұр әлі шым. Voy, maniyam o'g'irlashsa zo'r bo'lardi-de. O, buni nima bunaqa bosib ketyapsiz, ha? Odam o'g'irlayapmiz-u. O, odam bu как ЗАГС, urf odat bo'lsa kerak, yur. E, mana keldik. Nima deysan oyingga? Tavakkal. Tushing, suluvi. Ana. Tushing. Mana shu bizni uy, qani yuring. Тоқта, басыма орамал қане? Sansirama, ha? Mana senga o'rimo. Yuring, ketdik endi. Біздерде үріп әдет бар. Келін кірместен алдын от жағу керек. От қане? Abbos, birorta o'tin olib chiqaymi? Адыраспан. A? Адыраспан. E, bizda isiriq olib chiq, Abbos. Voy, onam. Мен не қылайын? Voy, voy. Salom Bu ber. qiz kim bu? Sizga ona kelin o'g'irlab keldik. Voy, kelin ham o'g'irlab keladimi? Kiringlar. Odatlarimiz qayerda qoldi, sovchilikka borishlar? Voy, sharmanda bo'ldi bu endi. Endi o'g'lim qamalib ketadimi? Voy, nima degan gap bu? Mahalla kuyga odam bo'laman. Voy, onajonim, onajonim. Men o'zim sizga ichkarida tushuntiraman. Ketdik. Nima qilish kerak endi? O'tu керек. O'dim. Voy, o'zini uyida ketyapti. Ana. Voy, boshimga bitta balo qildim. Endi nima qilamiz? Енді ма? Үйдегілерді алып келуім керек. Айтуым керек алып қашқаныңды. Voy, o'g'irlaganimni aytamanmi hozir? Ha, unda nima o'g'irlab keldim? Unda borib sovchilik qilib olib kelsam bo'lardi-yu. Voy, nimalar qildim. Haya. Yo'qot. Yo'qotolmayman, уже o'g'irlab kelib qo'ydim. Endi keliningiz bo'ladi. Qayerdan bu? Qoraqalpoqdan. Qoraqalpoq kelin? Ақ ниетпен аттаған босағасы ағарып тұр әнекей шымылдығы. Qani bizning ay qizimiz? Kim urladi? Qani shuni yoqqa. Qani bizning ayol sen borlagan? Man emas, bu o'g'irlagan. Sen nega urlab ketasan? Qani mening ay qizim? Top ber tez. Bo'l, tez top ber. Mana shu yerda qizingiz. Kallangni ishlatsang bo'lmaydimi? Qo'shnilarni oldida nima degan odam bo'lamiz? E, bitta qizni o'g'irlab kelib, просто так yasholmaysan. Bir narsasi bor deb o'ylashadi. Ey, gapiring siz, a? Ha, endi jiyan. Ey, taqing mana. Ha, endi jiyan, to'yga pulni qayerdan olmoqchisan endi? 10 ming dollar yig'ib qo'yganman. E, қатын. Не қылып жүрсің сен? Ау, айтып кетсең болады ғой, екі бірдей жеңгең тұр ғой, неге сыбырлап қана айтпайсың? Баламен сөйлестің бе? Екеуің келісіп алдыңыз ба? Онда бақытты бол. Ау, бұлар келісіп апты екеуі. Я, енді қалың бұны сөйлесейік, жүр, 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 жүр. Boyliq to'la dalasi. Qani o'tiringlar. Екі жасымыз бір біріне мақұл кепті, келісіп апты, біздер һәм біздерге де мақұл. Енді біз қалың пұлны келісіп алайық сіздерменен. Қызымызды оқытып қойғанбыз, оған 3000 доллар. Қызымызды пазанделікке оқытып қойыппыз, оған 3000 доллар. Қызымызды шет тілдеріне оқытып қойғанбыз, оған 4000 доллар. Общий 10 000 доллар болды. Qizingizni man o'g'irlab ketuvdim, shunga mana 10 ming. Voy, bu yerda kuyov bola beradi ekan pulni. Солай ма? Енді бұл басқа гәп. Енді сіздерді Қарақалпақстан Республикасында кемпір өлді қадесінде күтеміз. Kampir o'ldi. Нұр жамылған бойларыңыз ау әй. Iya, iya, iya. O'g'lim, to'xta, menga qara. Ha, ona. Ishqilib anuning mahrga geli, geli, geli davom edimi? Anu bergan 10 minging bilan расчёт mizni? Bilmadim, ona, so'rab ko'rish kerakda. Ay. Voy, tushunmadim, nima deydi? Jan deydi. Hozir jampanini chiqarib qo'yaman. Hov. O'g'lim. O'g'lim. Ha, ona. Hov. O'g'lim. Hov, ona. E, bo'ldi, stop. Boshlandi. Ikkalasini endi teng ushlash kerak. Hozir gaplashib chiqib aytaman, ona. Ha. Ha, Suluv? Salom bermaysanmi? Qalaysan? O, mana bundan yeysan. Kelinga o'xshab salom ber. Yaxshi. Alpamisan. Жаным. Qorin qo'ygan Alpamishni qara. Choy ichaylik. Mayli. Voy, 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 voy. 10 ming berdik-ku qalin puliga. E, Boshqa расход yo'q, a? Ақшаңызды көптеу қыла беріңіз. Еле бұл баслануы. Kredit olamanmi deyman. Hı? Man chiqib onamga aytay. Pul topajak, mashina Nima bo'ldi? Gaplashdim, ona. Bu gelik melik hech narsa yo'q ekan. Ikki bo'ladi zo'r ekan. Anavi to'yda bor-ku, qurbingiz yetganda qilib beraverar ekansiz. Manga qara, bo'ldimi, qo'yningga o'tirdimi, yoqdimi? Ha, ona, mana shu qizni baxtli qilaman. A bo'lmasa uyda o'tiravermasin. Ertaga amma xolalaringni chaqirib qo'ydim. Yuz ochdi qilamiz. Ish qilib yuz ochdi marosimimizga tushalarmikan? O'zim o'rgatib qo'yaman. Manga qara. Birinchi o'rinda qaynona. Birinchi mani ko'nglimni olsin. Qari bilganni pari bilmas. Au. Pul tapacak, mashina alacak, keyin choy salacak. Yuz ochdini boshlaymiz. Sovg'alar tayyormi? Bo'ldi, bo'ldi, tayyor. Жан, Жан. Ha? Қазір Низат болады, сонда не қыламыз? Bu ana qizil gilam ko'ryapsan, o'sha yerda turasan. Ammam xolam keladi, senga sovg'a berib, yuzingni ochib o'padi, keyin seni ko'tarib yerga uradi. Ko'tarib olib chiqib ketmoqchi bo'ladi. Ana shu qizil gilamni olib chiqib ketsa, sen sovg'a berasan. Sovg'ang bormi? Yo'q. Bo'lmasa yangilar, sizlar qattiq ushlanglar, shunday qo'llarini uzib olinglar kerak bo'lsa. Бұның мәнісі не? Не болады? Men yaxshi bilmayman, menimcha o'sha seni quchoqlab uradi-ku, kuchiga qarab kimga gap qaytarish, qaytarmaslik bilib olasan. Tushundingmi? Bosing. Қайынапаң келатыр, иіліп сәлем бер. Baxtli bo'ling. Qaynapa слаб ekan, ya. Alloh, Alloh. Baxtli bo'ling, kelin bola, hali siz bilan ko'p hisoblashamiz. Бірге бір қойып бер, өзім қатыраман. Ал енеңге. Manti qosiq. Bu emas. Qani kelingchi. Kelin, sizdan menga qimmatbaho narsa kerak emas. Sizdan menga bitta narsa kerak. Oyini. O'g'limdan uzoqroq yuring. Yo'q, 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 sendan o'zga davo yo'q. Nima yo'q? Sizdan o'zga boshliq yo'q. O'tir. San emas? Давай. Oyi, balki kerak emasdir. Manti qosixon nima dedim? Ertadan sappa sahar turib, hamma yoqni jinni qilib, cho'tki qilib yalab qo'yasan, tushundingmi? Ay, jon kechir. Ey! Cho'chima qo'zim, yoningda o'zim. Xotin qilib bo'lma. Et kechirim so'rasin. Kechiring, oyi, o'g'lingizni boshini aylantirib oldim deysan. Ене, кешірің. Балаңызды өзіме қаратып алдым. Muloyimroq. Кешірің да, ене. Shamolday yelib, bo'ronday uchib, eshakday ishlaysan. Buni o'zing qo'shdingmi? Meni rashkimni keltirib, o'g'limni jan devormagin. Oyjonni kompot qilib qo'ydim deb o'ylamagin. Sen hali mani kompot qilib qo'ygan joying yo'q. Ене, қолыңыздағы маған беріп кетіңді. Қазір маған керек болады. Ma, u san tozalashing kerak. Жүр, саған жұмыс бар. Ал, Sansirama. Mana. Бүгіннен бастап көшеде жатсаң. Qolaveray. Бар жоқ бол. O'zing bilasan. Bola ham yo'q bo'lmasa bizga. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin, bunday sevgi olamda yo'q. Жан, Gapirma. Сенің а, курсте мен қазір саған қыздармен тұруды жаманласып. Мяу! Мен қызғаншақ промакспан. Ойнамамай мен, түсіндің бе? Bo'pti sizga. Siz tugadingiz. Men tepgan odaming bor-u. Meni родной opam seni qaynopang bo'ladi. Tugading-a bo'lmasa? Иә. Onasini emsin. Ha, qirchang'i? Tez salom bering. Bor, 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 yur. Yo'q, buning hamma hozir. Yo'q. Voy, voy, enalarim. Bukilib, bukilib. Choydan men. Yo'q. Opa, men tashlab ketma, opa. Qani kelin poshsha, choydan quying. Өзіңнің қолың жоқ па, не, күйіп алуға? Ne o'qrayapsiz? Quying choydan. Шай ішің, қайынапа. Buncha qaynoq. O'rtada qolish qanaqa azobligini bilsaydi bu ayollar. Fight, ikkinchi raund. E, fayt maytingni yig'ishtir, o'chir ovozingni. Bu kelin, bu qizim. Qizim, nima ovqat yeging kelyapti? Qilib beradi. Osh yegim kelyapti, oyijon. Палауды не қыласың? Одан гөрі мощный етіп саған күртік пісіріп берсем болмай ма, иә, қайынапажан? Oyi, go'rga tiqaman deyaptimi mani, uka? Yo'q, bularda shunaqa ovqati bor. Keyin qorningizga siqqan. Uyingizga sig'may qolman. Sal qarab turgin. O'chir oshni. E, o'chir tovushingni. Ay, to'xta qizim, hay. Xavotir olmang, aya. Opamni bilasiz-ku, hozir tashqariga chiqib, uyga olib ketgan narsalar yig'ishtiradi, arazlab olib. Opam taktikasi-ku. Sen hali, sen bola uylanib yomon o'zgaribsan. Esingdan chiqib qolibdi, kitlaringni artib yurganim. Nima buni ham savol uraman. Sen xavotir olma, biz bilan yashaversang, sen ham uyingga borib, Qoraqalpog'istonda ko'pgina narsa ko'tarib keladigan bo'lib olasan. Va, unga tegma, unga tegma. Hali bolang yo'q-u. Ha, bo'pti, ol. Kelin, hoy kelin. Ау, қайынапа, ау, отырсаңыз болды, күртік пісіріп беретін едім ғой. Kurtig'ingni o'zing taq. Жан! Jan. Sen ne likillab kelib olding? Біздің үйде еркектер әйелдерге өйтіп ауыр көтертірмейді. Bu aqlli. Yo'q, biznikida ham xuddi shunaqa, sanakida ham xuddi shunaqa, qo'shnimiz Ne'mat akalarnikida ham xuddi shunaqa. Menga tinchlik kerak. Nima qilish kerak? Ber, ko'taraman. Yur, iltimos, ketaylik. Likillamay ket. Sen bo'tingni qiz. Hali yana kelaman, tushundingmi? Uka. Быт-шытын шығараман. Давай раз на раз.